Mana yana Gentra so'raganimni ochiram uchun 2016-yil ishlab chiqarilgan 1 euro Gentrasi. Mana yana Gentra so'raganimiz uchun 13 ga 12 4-chi pozitsiya avtomat Gentra. Mana motor holatlari. Salonga keladigan bo'lsak, 238 000 probek, chiqollari bor. Poliklar tashlangan, buni beg'lar. Mana Gentra avtomashinasi. Qanchaga ketdi aka? 13 000 ga ketdi. Yil mana yana Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2018-yil ishlab chiqarilgan 4-chi pozitsiyada Cobalt avtomashinasi. Mana Nexa 3 so'ragan obunachilarimiz uchun 2018-yil ishlab chiqarilgan Nexa 3 avtomashinasi 4-chi pozitsiya. Mana Nexa 3 so'ragan obunachilarimiz uchun 2018-yil ishlab chiqarilgan Nexa 3 avtomashinasi 4-chi pozitsiya. Mana motor holatlari ko'rinishi. Mana bunlari. Oo, diska balonlarni qarang. Radial diskalar ochib turibdi mana yon tomon ko'rinishi. Salon ko'rinishiga keladigan bo'lsak, avtomat korobka 4-chi pozitsiyada aytib o'tdik. Probegi 71 000 probekda ekan. Mana salon ko'rinishi, chiqollari bor. Poliklar tashangan. Eshik shunga bo'lmagan. Bas, orqasini ochaverasiz. Qarang. Tomon ko'rinishi. Metan gaz balloni o'rnatilgan. Bu tomon choklari. Mana balonlar, choklari toza. Mana orqasi tonirovka ekan, ruxsati bor. 1 yillik ruxsati bilan qo'yilgan. Akajon qayerda avtomashinasi ekan? Tonirovkaga ruxsat bor ekan. Aytdim, ha, 1 yillik ruxsati bor ekan tonirovkaga. 4-chi pakalini metan qo'yilgan. Denovda o'zining avtomashinasi. 90 aytiladi. Narxini 90 deyshapti. Qanchalar 82 ga bermayapti? 82 ga bermay, 82 dan deppasi bo'lsa telefon qilib murojaat qilib gaplashasizlar. Variant kechamizmi bu aka? Bir oy 1.5 oygacha bo'lsa kelishamiz. Bir oy 1.5 oygacha puli yetmay qolgan odam 10-15 million ga kelishsa bo'ladi. Faqat naqdga. Telefon qarz aytib qo'ygan aka. 91 kodi bilan 967 77 71. Mana yana Gentra so'rag obunachilarimiz uchun 13 ga 12 4-chi pozitsiya avtomat Gentra. Mana motor holatlari. Balon holatlariga keladigan bo'lsak, 60 15lik balon taqilgan ekan. Mana bu tomonlari, yon tomon ko'rinishi. Mana salon ko'rinishiga chiqollar bor, poliklar tashlangan. Yon tomonlari. Probiga 178 000 probikda. Tablolar o'zgartirilgan ekan, ha? O'zgartirilgan. Yangi avtomashina mana. Ko'rinishlari. Kalta ochadimi deymanda? Ochildimi? Mana. Ko'rinishlari. Shumka polni shumka bo'lgan ekan. Shuni mana orqa tomon ko'rinishi. Mana metan. Temir metan shekilli mana o'rilgan ekan. Mana choklariga keladigan bo'lsak, mana zapaska baloni yo'q ekan, choklari toza turibdi. Mana yon tomon ko'rinishi. Yon tomon ko'rinishlari. Qayerda avtomashinasi ekan? Oltinsoy tuman avtomashinasi. Qayerda kraskasi bor aka? Kraskasi toza. Qancha narx qo'yyapsiz? 80 aytilyapti. Savdo qancha bo'ldi akajon? 70.5 ga berilmadi. Shundan yuqorisi bo'lsa gaplashsak bo'ladi. 13-12. Faqat naqdga bo'lsa telefon qilasizlar. Telefon raqamlaringizni aytib qo'ying aka. 90 kodi bilan 001 6990 raqamlariga telefon qilib qilasizlar. Mana yana Gentra so'ragan ochilim uchun 2016-yil ishlab chiqarilgan 1 euro Gentrasi. Mana metan gaz bilan o'rnatilgan motor holati. Motor
holatlari. Mana balonlar sakadeskada. Balonlar taqilgan. Eshiklar shunga bo'lmagan. Salonga keladigan bo'lsak, chixonlar qilingan. Shunday polik tashlangan. Mana ko'rishiga. Mana magnitofonlari bor, kolonkalari. Sizga keladigan bo'lsak, probegiga 83 ming probegida ekan. Ko'rinishlari. Orqa tomonlari metan, 90 talik metan gaz balloni o'rnatilgan. Zapaska balonlari bor, choklari toza. Mana yana yon tomondan ko'rinishlari. Akajon, qayerda kraskasi bor ekan? Kraskasi yo'q, toza. Qayerda mashinasi ekan? Denovda o'zining avtomashinasi. Narx qancha deyapsiz? Narxini qancha deyapsiz? 95 million narx qo'yibsiz. Qanchaga savdo bo'ldi? 90 ga savdo bo'ldi. Shunday yuqorisi bo'lsa gaplashsa bo'ladi. Variantga bormi yo'qmi? Faqat naqdga. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 99 kodi bilan 026 26 65 raqamlarga telefon qilasiz. Mana yana Cobalt so'rag obunachilarimiz uchun 2014 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Motor holatini ko'rasizmi akajon? Ungacha balon holatlarini ko'rsatamiz. Mana 14 lik o'zini radnoy balonlari. Yangi balonlar. Yangi balonlar. Radnoy balonlari. Mana motor holatiga keladigan bo'lsak, motor holati xarajati yo'q, moyi. Motor moy yemaydi ekan. Dehqon avtomashinasi, ha? Dehqonniki. Mana metan gaz balon o'rnatilgan. Abes bor. 3-chi makalina, temir metallar. Mana motor holatini ko'rsatdik. Salon ichki holatini ko'rsatamiz. Salonga keladigan bo'lsak, 238 ming probeg, kichik hollari bor. Poliklar tashlangan. Mana bu yerlar. Magnitofon. Qotilning ko'rinishlari. Qonlari. Qalonga. Orqani ochib yuborasizmi aka? Pulta bosib yuborasiz. Qon ochib yuboring. Orqa tomon ko'rinishi. Ochilmadimi? Yo'q, ochilmadi. Bayvalli. Tomon ko'rinishi. Rezini qopib ketdi. 100 talik, nechtalik metan? 65 talik. 3-chi pokolena. Mana zapaskalari bor, choklari toza. Toza, toza. Orqasini yopsangiz ham bo'ladi. Shumka bo'lganmi yo'q? Shumkasi bo'lmagan ekan, shumka. Qayerda avtomashinasi ekan? Oltinsoy. Oltinsoy tuman avtomashinasi. Qancha narx qo'yibsiz? 70 baholayapmiz. 70 million deyapsiz. Qancha savdo bo'ldi? 58-59 savdo bo'ldi. Undan yuqorisi bo'lsa, gaplashsak bo'ladi. Qayerda kraskasi bor buni? Bir tarafi qirilgan, keyin sepilganda. Bir tomon ichiga o'tmagan shu yer. Ichiga o'tmagan, bir tomon sepilgan, faqat petna. Hoziroq petnasi bor. Boshqa tomon toza. Kraskasi. Variantga kelishamizmi yo'qmi aka? Variantga gaplashilmaydi. Naqd bo'lsa, faqat naqd gap. Barterga ham yo'q-a, bironta mashinaga. Barterga bo'lsa, Nexia 2 ga barter bor. Nexia 2 ga barter bor. Kelishsak bo'ladi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 90lik kodi bilan 375 62 69. 62 69 raqamlarga murojaat qilib bog'lanasizlar. Mana Gentra avtomashinasi. Qanchaga ketdi aka? 13. 13 mingga ketdi. Yil qanchaga ketdi? 13 ming. Mana yana Cobalt so'rag obunachilarimiz uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan 4-chi pozitsiyada Cobalt avtomashinasi. Mana motor holatlari. Ravon emblemasi, Ravon emblemasi asosida chiqarilgan avtomashina. Mana balon holatiga keladigan bo'lsak, mana 205 6014 LTR miyaxki balonlar taqilgan. Saloniga keladigan bo'lsak, mana probegi 170 ming probeg, avtomat korobka, chixonlar bo'lmagan, bir poliklar tashlangan. Ko'rinish mashinani ko'rsatib o'tib ketsak ham bo'ladi mana. Shunka. Shunka bo'lmagan ekan. Orqa tomonning ko'rinishi. Metan, tutalik. Zapaska balonlari, choklari toza. Yasqani ko'rdim.
Mijikar pultda turgan ekan. Qayerda avtomashinasi ekan? Egasi oldindan. Egasi oldinda shekilli. Hozir. Aka Cobalt qayerda ekan? Aka Cobalt qayerda avtomashinasi? Denovda o'zining avtomashinasi. Kraskalari yo'q, toza ekan. Narx qanchasi? 85 million. Savdo qancha bo'ldi aka? Savdo so'rab 77-78 dan yuqori bo'lsa telefon qilsa bo'ladi. Aka variantga kelishamizmi yo'qmi? Variantga. Qanchalar puli bo'lsa masalan boshda sizga? 50-60 million puli bo'lsa qolganini qancha vaqtga? 3 oy 4 oy vaqtga kelishamiz. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 91 lik kodi bilan 236 20 20 raqamlariga telefon qilib turasiz.